İskender Vahabovic vertuşka goşagini joyiga qo'ydi-yu, ichidan xorsinib keldi. Ministr o'rinbosari telefonda 20 minut qovurdi. Yubiley obyekti o'lda-jo'lda bo'lib yotgani uchun İskender Vahabovic boshchilik qilayotgan trest aybdor emish. İskender Vahabovic yotig'i bilan tushuntirmoqchi edi. Za ministr bahona izlamang deb chirkib berdi. U sirqillab ketayotgan chakkalarni kafti orasiga olib, bir zum ko'zlarini yarim yumgancha stol qirrasiga tikilib o'tirdi. Har kuni bir g'alva, eshik g'iyqillab ochildi. İskender Vahabovic ostonada turgan do'mboq kotibaga "Ha, tag'in nima gap?" degandek zardali qaradi. Shahar telefonidan so'rashyapti. Kim ekan? Tanishman deydi. Epadarga la'nat shu tanishlarni ham, notanishlarni ham. Qaysi birini ishchisi darrov tanish bo'lib qoladi-ya? Alo, İskendermisan? Qanaqa savodsiz, bo'yi baqiradi, sansiraydi. Kim bu o'zi? İskendermisan? Ha, o'zingizni tanishtiring. Xolmatman, qo'shning. Ey, boshqa qiladigan ishingiz bo'lmasa telefonni joyiga qo'ying. Otinoyimning ahvoli og'ir. Nima? Nima bo'ldi? Ahvoli og'ir. Hozir shoshmang, skoriy chaqiraman. Skoriy nima qilasan? O'zingki, tezroq. Dilya, mashinani tezroq chaqirpadingizga. Oq Volga gavjum ko'chalardan shiddat bilan uchib borar. İskender Vahabovic orqa o'rindiqda o'tirgancha yuragi g'ursillab bir savolni xayolan qaytarardi. Nahotki, nahotki. Mashina chorahalarda ha deb to'xtar, u xayolga kelgan dahshatli o'yni haydashga, toblari qochgandirdi deb o'zini yupatishga urinar. Ammo o'sha zahoti boyagi shafqatsiz savol yana vujudini teshib o'tar edi. Nahotki. Mashina choyxo'rlar chaqchaqlashib o'tirgan guzar oldidan o'tayotganida u bir qadar taskin topgandek bo'ldi. Xayriyat, tinchlik ekan. U biladi. Xudo ko'rsatmasin, biron kor hol bo'lsa, choyxonada odam qolarmidi. Ammo mashina past ko'chaga kirishi bilanoq yuragi muzlab ketdi. Ana, o'sha shifer tomli pastak uy. Ana, ikki tup-tut. Rangi uniqib ketgan taxta darvoza. Darvoza oldida 5-6 erkak to'dalashib turishibdi. Allaqanday ayol tut tagini supuryapti. Nahotki. Bu savol uning miyasiga so'nggi bor chaqmoqday urildi-yu, majolsiz oyoqlarini arang sudrab mashinadan tushdi. Shu onda Xolmat aka yugurib kelib uni quchoqladi. Onamizdan ayrilib qoldik, ko'kam. Ayrilib qoldik. Sizlar uchun vaqt qadri kanali. Doimo biz bilan birga bo'ling.